Assalomu alaykum, azizlar! Зубной pastamizni yangilik varianti, judayam zo'r oqartiruvchi tish pastasi bo'lib, tishlarni vizual oqartirib beradi, emal rangini bir zumda to'g'rilab, yoritib beradi, dog'lar va tish qarashini samarali tozalovchi va kariyes rivojlanishini oldini olish va emalni himoya qiluvchi mana shunday zo'r зубной pastamiz bor. Nafasni uzoq vaqt davomida yangilab turadi. Buni mana ochib ko'rsatadigan bo'lsam, mana hozir buni mana ochdik qopqog'idan. Mana shunday rangda bo'ladi. Judayam hidi shunaqangi o'tayam hidi muzdek qiluvchi, haqiqiy haligi kuchli orbitlarni hidiga o'xshaydi. Haqiqiy зубной pastani eng mana бриллиантовый, shunaqangi zo'r зубной pastamiz, yangilik, 3887 kodi. Albatta o'zinglar uchun olinglar, tavsiya qilaman.